O'zbekistonda koronavirus tarqalishda davom etmoqda. Mamlakatda so'nggi haftada 5000 dan ortiq kishida koronavirus aniqlandi. Virusni jami yuqtirganlar soni rasman 27 000 tadan ortdi. Pnevmoniya holatlari ham ko'payayotgani aytildi. Koronavirusdan o'lim hollari aslida ko'p ekaniga oid e'tiroflar ham yangradi. O'zbekistonda hanuz kuchaytirilgan karantin tartibi amalda. Tartib so'nggi haftalarda ketma-ket 2 bor uzaytirildi. Xuddi shu manzarada O'zbekiston vaksina xarid qilish rejasida ekani ma'lum bo'ldi. Prezident Mirziyoyev kecha, seshanba kuni bu haqda aytdi. Pandemiyani jilovlashga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Bu ishni bosh vazir o'rinbosari Behzod Musayevga topshirdi. Buning yo'llarini puxta ishlab chiqishni buyurdi. Bir hafta muddatda mamlakatimizda yetakchi olimlar va tajribali shifokorlar bilan maslahatlashgan holda vaksinani xarid qilish va aholining vaksinatsiyasini amalga oshirish bo'yicha tizim yaratib qo'yishimiz kerak. O'zbekiston vaksinani kimdan xarid qilish mumkin? Bu masala hozircha ma'lum emas. Rossiya kuni kecha oktyabr oyidayoq ommaviy emlashlarni boshlashini aytdi. AQSh, Britaniya va Xitoy yaratayotgan vaksinalar sinovi davom etmoqda. Sinovlar hozir 3-chi bosqichga kirgan. O'zbekiston rahbari ham o'z chiqishida ayni shu davlatlardan nom tutgan. Ularning farmatsevtika kompaniyalari yaqin vaqt ichida vaksina ishlab chiqarishni boshlash haqida xabar qilinayotganini aytgan. Hozir dunyoda koronavirusga qarshi 23ta vaksina sinalmoqda. 100dan ortiqrog'ining ustida esa dastlabki ishlar ketmoqda. Ammo dunyodagi deyarli barcha davlatlar allaqachon tashvishda. Ular ham vaksina uchun qanday navbatga turish haqida o'ylashmoqda. Vaksina qanday tarqatilishi, buni kim hal qilishi bilan qiziqishmoqda. Masala Jahon sog'liqni saqlash tashkilotini ham o'ylantirmay qolmagan. Bu vaksinani yaratgan davlatga bog'liq bo'lib qolishiga oid xavotirlar bor. Ammo pandemiya sharoitida faqat o'zini o'ylash yanglish ish deguvchilar ham topilgan. Fransiya va Kanada liderlari vaksina hammaga imkonli bo'lishi kerakligini aytib chiqishgan. Pandemiya tugash uchun esa barcha emlanishi kerak. Vaksina aniq qachon tayyor bo'lishi hozircha ma'lum emas. Ko'pchilik kelasi yil boshlari yoki o'rtalarida degan fikrda. Ammo samarali vaksina topilishiga kafolat yo'q. Bunday ehtimolni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham inkor etmadi. Tashkilot Rossiyaning bayonotidan ham allaqachon xavotir bildirib chiqdi. Vaksinani ommaviy ishlab chiqarishda ehtiyot bo'lishga chaqirdi. Xalqaro tajriba va tartib-qoidalar mavjudligini eslatdi. Har qanday vaksina lozim sinovlardan o'tishi, shundan so'nggina rasman qo'llanishi mumkinligini aytdi.